Salom. Mana men O'zbekchada salom deb yozdim. Bu esa privet deb ruschaga pervod qilib berdim. Assalomu alaykum qadrli do'stlar va kanalimizning tasodifiy mehmonlari. Sizlar Umni Gadget kanaldasizlar. Bugun biz sizlar bilan hayotimizda doimo uchrab turadigan muammo, ya'ni boshqa millat vakillari bilan gaplashishga qiynalayotgan bo'lsak, mana shunday muammolarni bartaraf etish maqsadida Android platformasida ishlaydigan razrabochiklar muammolarni oldini olish maqsadida mana shunday programmani, ya'ni perevodchik klaviaturalarini ishlab chiqishdi. Ya'ni bu dasturda bemalol xohlagan so'zingizni xohlagan millat vakillarining tilini tanlab bemalol tarjima qilib jo'natib yuborishingiz mumkin. Oldinlari bundan dasturlarni uzun ko'p foydalanganman, chunki YouTube ijtimoiy tarmog'ida ko'pchilik millat vakillari yozadi va buni qanday qilib bajarganman. Oldinlari Google'ga kirib, Google Perevodchikdan mana shu tilni tanlab, perevod bo'lgan so'zlarni skopirat qilib olib, o'sha SMS'ga joylashtirib jo'natganman. Mana shunday muammolar ko'p qiynagan sababli mana shu dasturni oxiri qidirib topdim va bu mana ishimni ancha ko'p yengillashtirdi. Bu dasturning nomi nima? Bu dasturning bemalol Play Marketdan skachat qilib olishingiz mumkin. Buning uchun biz telefonning Play Marketga kiramiz va poyst degan joyiga Gboard deb yozamiz. Poyestni bosamiz va birinchi chiqqan mana shuni skachat qilib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda mana maxsus funksiyalarni ko'rsatib o'tgan, qanday qilib yozilishi, xolos ko'p funksiyaga ega bo'lgan klaviatura. Vaqtni olmaslik uchun men bu klaviaturani skachat qilib olganman. Bu yerdan открытni bosamiz va bu yerda mana shu ko'rsatilgan nastroykalar bor. Temasi bor. Qaysi tema qaysi rangda bo'lishini istagan odamlarga xohlagan nimalarni qo'shishimiz mumkin va fonini ham o'zgartirishimiz mumkin. Bu yerdagi skachat qilib olib, xohlagan fonimizni qo'ysak bo'ladi. Albatta bu juda qiziq. Bu yerda nastroyka joylashgan. Nastroykada ryad sifrov tepasida ko'rsatilgan 1 2 3 4 ni o'sha galichkani yoqsak, mana shu galichkani yoqib qo'ysak, chiqib turadi. Bemalol raqam yozishimizga ham oson bo'ladi. Xullas, bu yerda slavar degan joy bor. Slavarda siz o'zingizni slavarizni kiritishingiz mumkin. Xullas, mana shunday funksiyalarni o'z ichiga oladi. Mana, ana endi buni qanday qilib ishlatish mumkin va bundan qanday foydalanish mumkin. Masalan, biz sabshinaga kiramiz, kimgadir SMS yozmoqchimiz. Va bu SMS yozayotgan odamimiz rus millatiga mansub va bu yerdan 3ta panel upravleniyasidan 3ta nuqtachani bosamiz va pastidagi translate degan joyni tanlashimiz kerak bo'ladi. Mana tanladik. Ana endi mana shu joyda biz o'zbekcha yozamiz, o'zbekcha so'zni kiritamiz va bu xohlagan millat vakilimizning tilini tanlaganimizga pervod qilib beradi. Masalan, Ozarbayjon. Ozarbayjon emas, hozir men sizlarga ruschaga pervod qilishini ko'rsatib beraman. Mana ruskini tanlaymiz. Mana shu joydan esa bu joyga salom. Mana men o'zbekchada salom deb yozdim. Bu esa privet deb ruschaga pervod qilib berdi. Ana endi mana shu so'zni xohlagan millat vakiliga, xohlagan tilga o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, bu yerdan nemischada hello bo'ladi. Yaponchada qanday yozilishi mana shunday yozilar ekan yaponchada salom degan so'z. Angliski mana xullas mana shunday qilib bemalol qaysi millat vakili bilan gaplashayotgan bo'lsangiz ana shu joyga kiritib bemalol so'zlashingiz mumkin. Lekin bu dastur to'g'ridan to'g'ri pervod qiladi. Masalan, so'z ketma-ketlikni tanlamasligi mumkin. Albatta, bu dasturdan to'g'ri foydalanish maqsadida internetingizni yoqib qo'yishingiz kerak bo'ladi, chunki bu dastur Google'ning ishlab chiqqan programmasi hisoblanadi va bu internet orqali juda zo'r va faol ishlaydi.
Agarda videolarimiz manzur bo'layotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like tugmasini bosishni unutmang. E'tibor uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.